aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz yurak ma'lum bir maromda va ritmda qisqarib qonni butun a'zo sistemalarga unda tashuvchi kislorod va oziq moddalar bilan birga yetkazib beradi agar yurakning shu funksiyasi buzilsa biz peycemeker deb nomlangan qurilmalardan foydalanamiz va yurakni ritmini va ma'lum bir maromini tiklab berish uchun bu qurilmalarni qo'llaymiz bu qurilmalar asosan bradikardiya ya'ni yurak ritmining pasayishi ma'lum bir chegara miqdordan pasayishi bilan bog'liq bo'lgan holatlarda ishlatiladi demak yurak qisqarishlar sonining kamayib ketishi bilan bog'liq bo'lgan holat bu turli xil sabablar tufayli kelib chiqishi mumkin lekin ularni asosan ikkita guruhga bo'lish mumkin bulardan birinchisi aynan sinus tuguni ya'ni impulsni ishlab chiqaruvchi manbani funksiyasi buzilishi bilan bog'liq bo'ladi ya'ni impuls yetarli darajada ishlab chiqarilmaydi ikkinchi holat esa bu normada yaratilgan impulsni qorinchalarga yetarli miqdorda yetib kelishini kamayishi bu o'tkazuv tizimi yaxshi ishlamasligidan darak beradi va bunda ham bradikardiya rivojlanishi mumkin va bunda biz peycsemayker qurilmasidan foydalanib yurakning qisqarishlar sonini ko'paytirishga erishishimiz mumkin va bundan tashqari tahikardiya holatida ham ishlatiladi peycemaykerlar kamroq holatda bo'lsa ham va ma'lum bir ritmga yurakni tushirib berish uchun xizmat qiladi tahikardiyada yurak tez uradi taxiy suzi tez va buning natijasida yetarlicha qon qorinchalarda ya'ni yurakning qorinchasi to'planishga ulgurmaydi ya'ni xuddi yurak qon yig'ilmasdan turib oldindan ish bajaraveradi buning natijasida yetarlicha qon chiqarilmaydi bradikardiya esa uning teskarisi ya'ni ko'p vaqt davomida qon bilan to'lishish mumkin bo'ladi lekin bu qon butun a'zo sistemalarini ta'minlab berish uchun yetmaydi chunki yurakning ritmi yoki qisqarishlar soni bir minutda yetarli darajada emas endi esa keling paycemakerni tuzilishi bilan tanishib chiqamiz paycemaker asosan ikkita qismdan iborat bo'ladi bu yerda batareya va nazorat markazi joylashgan bo'ladi demak buni batareya deb tasavvur qilsak bu aynan qurilmaga bundan tashqari elektrodlarga impuls berish vazifasini bajaradi va nazorat markazi bu pecmae miyasi deb ham atashimiz mumkin va bu tashqi qurilmadan elektrodlar yurakka qarab yo'naladi va yurakni qorinchalarini va u bilan birgalikda bo'lmachalarni sinxron ravishda qisqarib berishini ta'minlaydi va yurak funksiyasini tiklab beradi bu yerga qorinchalarni chizib qo'yamiz bu ikkita qorinchani ham sinxron qisqarishini ta'minlab beradi ularni nomlarini ham yozib qo'yamiz keling yon qismlariga demak bular elektrod bu yerda nazorat markazi va batareya joylashgan batareya va nazorat markazi nazorat markazi endi esa keling paycmakela turli xil ko'rinishlari haqida gaplashib o'tamiz ular aynan tashqi qismning va elektrodlarning qayerga joylashishiga qarab bir necha turlarga bo'linadi birinchi bo'lib tashqi elektrodlardan boshlaymiz yoki tashqi peycemakerlardan boshlaymiz birinchi tur tashqi teri orqali qo'yiladigan peycemaker bu pecemaker aynan shoshilinch yordam kerak bo'lgan paytlarda ishlatiladi ya'ni yurak ritmi birdaniga pasayib ketganda ya'ni bradikardiya rivojlanganda tezda nimadir qilish kerak bo'lib qolganda aynan bu usuldan foydalaniladi keling boshqa rasmni chizib olamiz demak bu birinchi elektrod bo'lsin ikkinchi elektrod va bu elektrodlar yurakni tashqi qismiga -kı yoki ko'krak qafasini terisini ustki qismiga yopishtiriladi tashqi -kı pacemaker qismi ham aynan tashqari tarafda joylashgan bo'ladi bu yerda joylashgan kontrol markazi yoki nazorat markazi va batareyadan iborat bo'ladi ya'ni ham elektrod ham tashqi qismlar tashqarida joylashgan bo'ladi bu peysmekerlar yuqorida aytib o'tganimizdek shoshilinch yordam kerak bo'lganda ishlatiladi shoshilinch deb yozib qo'yamiz buni ikkinchi deb yozib qo'yamiz va bundan tashqari vaqtinchalik qo'yiluvchi epikardial peysmekerlar mavjud epikardial bu yurakni eng tashqi qismida joylashgan qavat hisoblanadi vaqtinchalik epikardial peysemakerlarda ozgina farq qiladi bu tashqi teri orqali qo'yiluvchi peysemakerlardan farqi elektrodlar yurakning eng tashqi qavati bo'lgan epikardgacha borib taqaladi nazorat markazi va batareya tashqi tarafda joylashgan bo'ladi demak bu yerda batareya va nazorat markazi faqatgina elektrodlar epikardga borib taqalganligi sababli aynan epikardial vaqtinchalik peysmeker deb ataladi va bu turdagi peysmeker yurakda jarrohlik amaliyoti bajarilayotganda keng qo'llaniladi bunga asosiy sabab yurakda operatsiya bajarilganda yurakda jarohatlanishlar bo'ladi bu xirurgik asboblar bilan bo'lsin yoki boshqa sabab tufayli bo'lsin bu esa undagi hujayralarni qo'zg'aluvchanligini o'zgarishiga sababchi bo'ladi va yallig'lanishga sababchi bo'lganligi sababli yurak ritmi ma'lum bir ko'rsatkichdan tushib ketishi mumkin shuni Şunu, oldini olish maqsadida aynan epikardial vaqtinchalik paysmeerlar ishlatiladi va operatsiya tugagandan so'ng bir necha kunlab yurakni ritmini normada ushlab berish uchun xizmat qilishi mumkin endi esa keyingi turdagi paycemakerlarga o'tamiz bu vaqtinchalik endokardial paycemakerlardir bunda elektrodlar endokard qavatiga kirgiziladi lekin tashqi qism ya'ni nazorat markazi va batareya tashqi tarafda joylashgan bo'ladi bu yerda tashqi qism joylashgan undagi batareya va nazorat markazi elektrodlar esa aynan yirik venalar orqali xususan umrovosti venasi yoki ichki yuglar yoki bo'yinturuq venasi orqali kiritiladi va kiritilgandan so'ng vena orqali yurakka kirib keladi yurak bo'lmachasi va yurak qorinchasiga kirishi mumkin bo'ladi bu elektrodlar ichkariga kirib olgan elektrodlar yurakni stimulyatsiyasi yoki impulsini ta'minlab beradi bu ikki xil holatda ishlatilishi mumkin ulardan birinchisi vaqtinchalik kuzatiluvchi patologiyalar masalan turli xil dori vositalari qabul qilgandan so'ng kuzatiluvchi bradikardiya holatida ishlatilishi mumkin ya'ni bu dorilar organizmdan chiqib ketgandan so'ng yurakning ritmi yana o'z holiga qaytadi lekin shu davr mobaynida aynan vaqtinchalik endokardial peysmekerlar ishlatib yurakni normada ritm urishi ta'minlab beriladi yoki bundan tashqari nima bo'lishi mumkin vaqtinchalik kelib chiqadigan holatga ke, bu yurakka tashqari tarafdan zarba berilganda yoki ko'krak qafasiga tashqari tarafdan zarba berilganda yurakda ma'lum bir vaqt davomida bradikardiya rivojlanishi mumkin bu aynan ava tugunni zararlanishi bilan bog'liq bo'ladi va bu holat o'tib ketgandan so'ng yurak ritmi yana o'z joyiga qaytadi demak vaqtinchalik o'zgarishlar deb ham yozib qo'ysak bo'ladi vaqtinchalik o'zgarishlar va bundan tashqari bu turdagi pecemaker doimiy peycemeker o'rnatilishgacha bo'lgan vaqt ichida qo'llanilib turishi mumkin masalan kechasi ma'lum bir bemor kasalxonaga keladigan bo'lsa shu vaqtda doimiy pecemakerni o'rnatish iloji bo'lmaganligi sababli aynan unga vaqtinchalik endokardial peycemaker ishlatilishi mumkin bo'ladi demak doimiy peycemekerdan oldin endi oxirgi turdagi peycemakerga o'tamiz ya'ni bu doimiy peycemekerdir to'rtinchi holat bu doimiy paycemaker yoki ichki paycemaker bu turdagi paycemakerga asosiy ko'rsatma bo'lib aynan yurak bloki yoki yurakda kuzatiluvchi impulslarni o'tishiga xalaqit beruvchi holatlar misol bo'ladi masalan uchinchi darajali av tugun bloki yoki ikkinchi darajali rivojlangan av blok bo'lishi mumkin demak blokada blokadalardan ikkita turi bu uchinchi darajali av blokada ikkinchisi bu rivojlangan ikkinchi darajali av blokada va bundan tashqari simptomatik sinus bradikardiyasi ham doimiy yoki ichki peyma o'rnatilishiga şey ko'rsatma hisoblanadi bu yerda simptomatik so'ziga yaxshilab e'tibor berish kerak ya'ni sinus bradikardiya ya'ni yurakni normada oltmishtadan kam urishi bu yaxshi mashq qilgan atletlarda ham kuzatiladi va unda yurak kuchli qisqarganligi sababli butun organizmni qon bilan ta'minlash uchun i kuchi yetadi lekin simptomatik so'zini ishlatyapmiz ya'ni bemorda turli xil simptomlar xususan bosh aylanishi tez charchash holatlari sinus brodikardiya bilan birga kuzatiladigan bo'lsa u doimiy ichki peycemayker o'rnatish uchun ko'rsatma hisoblanadi bu ikkita holat doimiy ichki peycemaykerlarni o'rnatish uchun ko'rsatma hisoblanadi bundan tashqari uchinchi turdagi ya'ni vaqtinchalik endokardial paycemakerni ikkinchi nomi mavjud transvenoz yoki vena orqali deb ham ataladi buni yuqorida aytganimizdek aynan umrov osti venasi orqali kirib borilganligi sababli vena orqali peycemayker o'rnatilishi ham deb ataladi demak ushbu videoyimizda biz pacemaker uning tuzilishi unin uning turlari va bu turlari qaysi holatlarda ishlatilishi ya'ni ular uchun ko'rsatmalar haqida gaplashib o'tdik